Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Xorazm mashina bozori, 13 aprel. Nexia 1, Nexia 2 narx navolarni ko'rib chiqamiz. Video bir like bosib, obuna bo'lib ko'rib boraverasizlar. Xudo xohlasa hamma mashina videolari bo'ladi. Nexia 2 yili, 2015 yil. Sonis gibrid, 16 kuzov ekan, a? Kuzov 16. Gibrid motor. Prosтой gider ekanmi? Prosтой gider ekan. Hammalari taxminan. Necha yurdi bu? 230 ming yurdi. 230 yurgan o'xshamaydi bu. Состояние si yaxshi ekan lekin. Metani bor. Motorni ham muddatdingizmi? Metan 22'de koyma. 22 dan metan qo'yilgan ekan. Şu an 15'inde. Краска si necha kunda buni? Kapot kırıyor. Oldindami? O filtreler özü burada yok. Kirib kapot. Eskiler özü ponu. Polik bor. Bellari родной girmedik hali. Aynalari shuni bo'ladi, lekin rul gidrolik bo'ladi. Bellar ham родной ekan. Necha so'm aytasiz buni? 68 aytilishi kelishiladi. Договор barter variantlar bor. Naqd bo'ladi necha berasiz? 35 40 bilan chiqadi. Naqd bo'lasan. 365 mi? Ha? Bitisi 65. 60'a bermaysizmi? Ha? 63'e vermiyor. Naqd ustini sanasa 60'a bermaysizmi? 63'e bergeni mi? Qachon so'radilar? Bugün. Bugun 63'ga bermadingiz, ang? 65 bitari. Bo'ladi. Variantlari bor. Barter. Kredit hamma varianti bor. Xatolar taqa qarang, motorni narsa yo'q, yaxshi yechadi. Top dinmesi. 65 million bo'lsa berasiz. 65 olsa biter. Shunda xayr puli qaytib berasiz bitta. Ha, hayır pul bo'ladi. Bo'ldi. Telefon nomeri ayting. 97 97 457 457 51 15. 51 15. Zeynep Nexia 2, 2016 yil, metalik svet, 16 kuzov, gibrid motor, Prosтой gidrolika. Prosтой gidroka. Akkumulyatorlar yaxshimi? Hava, hammasi zapon. Краска bor o'xshaydi, shularni. Hava, işöyle. Şuraya bak. Yana yerida bor краска. Kapotun ağzına yüzünde bak. Kapotda. Hava. Ballonlari yaxshi ekan, oldingi yaxshi ekan. Orqasi ketgan. To'liq chexol hamma narsasi bor. 187 mi? 187 ming kilometr yurgan ekan. Bahosini necha so'm aytasizmi? 65 dakikamız gelişimiz. 65 dan kelishib berasiz. Hava. 16. yıl. Variant ham berasizmi ham? Hava variant ham chiqadi. Barter. Telefon kelaversizlar. Kredit. Hava. Necha so'm bilan so'radi buni? Durara. Mana telefonlashib kelaversa ustida gaplashamiz og'a. Narxi necha berasiz? Narxi 1-2 so'm tushib beramiz shu aytganda. Necha berasiz? 55 berasiz. Yo'q, bora gap. Ha? 63 lar, 62 yarim, 63 lar ketadi. 60 ha? Yo'q, ular qiyin. 60 ham bermaysizmi? Mashina yaxshi, 16 yil. Kraska bor-ku. Trassiyasi ko'radi. Bo'ldi, telefon nomeri ayting. Ustidan kelishamiz. 91 91 425 425 50 20. 50 20. Hava. 93 Aytavering. 619 Ha, 27 72. bo'ldi. Nexia 1, 2004 ha? 2004 yil. 2004 yil yurgan necha oldi buni? 200 mingga yaqin yurgan. 200 ming kilometr yaqin yurgan. 13 shumka olgan mashin. Metalik svet, 13 shumka. 3 signalini qo'yib turibdi. Kraskani necha kunda? Menda shuda bor. Zang ham ishlanmagan mashin. Mida shudasi bor, ha? Sentral rulga Polik chexol, sidina Nexia 3 ligida deysiz. Havo. Fiyat aynalar qo'yilgan yana. Nedami, gazdami? Metan Metani bor. 600 so'mlik ballondan 4 tona qo'yib turibdi yana. Yumshoq balon aql, Eng qimmat ballon 600 so'mlik ballon. Ballonlar yaxshisidan qo'yilgan ekan. 1000 so'mlik расход yo'q mashina. GoPro ballon, ay. Ava. Buncha berasizmi uni? Buni 42 olsa beraman. Bo'lishimi? Ava. Kelishasiz ko'pda. Yo'q, undan kelishib turman. 42 da. Yo'q. Xayr puli. Xayr puli bo'ladi-ku, ava. 40 olar, ay. Yo'q, o'zim qaytib beraman. Yo'q, 40. Ko'p odam so'rab turibdi mana 40 41. Bartera bermaysizmi buni? Yo'q, duruq aylig'a berib bilaman. Azon Yetmayana bitta. Yetmayana durib beraman. Yetmayana durib beriladi. Bo'ldi. Расход yo'q deysiz. Генеральный berasizmi bunga? Va, генеральный zah, генеральный farq yo'q. Telefon nomeri ayting. 97 516 20 20. 97 516 20 20. Ava. Nolda Noldan ham chiqadi desang. Ava, yetmagan pullar durib turamiz ozgina vaqtda. Bo'ldi. 2007-yil Nexia 1. Ko'k цвет. 160 ming kilometr yurgan ekan. 2007. Трамблёр variant. Простой vang. 4 balon qo'yish kerak ekan lekin. Краска nechik bunda? 10% ishlar to'shalgan. 166 ming kilometr yurgan. Расход yo'q, ang motor ходовой yechirildi. Yo'q, mashina garajga. Metani baxir. Yo'q, propan. Propandami? Propanda yuribdi ekan mashina. Necha so'm aytasizmi uni? 8. Ha? 8 so'm. 48? Ava, 48 dan kelishasiz. ava. Xohlasa bank etib beramiz. Bankka necha so'm bilan ketib beradi bankka? Alda necha so'm chiqarish kerak? 10 million so'm puli bo'lsa. 10 million bo'lsa ketib oladi, Barter ham baxir. Barter yo'q, barter. Barter yo'q, ang? Narxi necha berasiz? 40 ga berasiz. Yo'q, bora bu. Hay. Necha berasiz? 42 mi? Telefon nomeri ayting. 99 99 129 129 0173. 0173. Nexia 2 Metallic цвет 2015-yil. Donus motor. Просто gidro ekanmi? Yo'q, puli. Full variant. Gidrokalari aynalar knopka. Bakoyda powerlarim bor ekan. Metani bor. Qachon yurdi? 105. 105 ming yurdi. Motor ochildimi hali? Yo'q, Ochilmagan, ang. Краска si nang? yo'q. Краска si родной. Ballonlar toza ekan. Balon, balon toza ekan. Arkasidan qo'yish kerak ekan ikki balon. Full lyuks variant. Salonlar to'shalgan. Necha so'm aytdingiz buni? 68 ay. 68 dan kelishadi bu. Necha aytib berasiz, nahosa? 64 ay. 64. Yana bitta qaytasiz hali. Yo'q, qayt. Variant ham berasizmi? Barter kredit bor. Barter kredit bor. Ne yo'q, no, договор yo'q. Договор yo'q, ang? Yo'q. Bo'ldi, telefon nomeri ayting. 97 97 517 517 61 61. 61 61. Nexia 1 96-yil ekan, oq цвет. 96-yil 33 million so'm aytiladi. Пробег lari ishlab turibmi? Necha yurgan? 300 mingdan o'tgan. 300 mingdan o'tdimi? Трамблёр variant ekan. Gidrokasan bormi? Gidrolikasi bor. Full lyuksmi nechik bu? Lyuks konditsionermi? Konditsioner olinganmi? Ha, konditsioner olingan ekan. Balon qo'yish kerak 4 balon. Polik чехол i bor. 414 ming kilometr. Elde 2 balon yaxshi ekan, arkasidan 2 balon qo'yish kerak. Ishlar bildirib berish kerak. Necha so'm berasiz endi buni? Aytilishicha. Tuzish. Tuzishdan kelishadi. Kelishli. Mansa ichida. Bo'ldi. Расход yo'qmi bunda? Yo'q. Bir tiyin rost. Suv surtadi yer yo'qmi? Yo'q. Motorcha taqmi? Hamma yerda. Chatib berasiz 33 dan kelish. Chiqib telefon ochsinlar, qaytib kelishdi. Chala kelishasiz. Gashtirib ayting. Bir so'm yarim so'm gashtiramiz. Uni ko'p gashtirib qolmaydi. Ha, 30 ga berasizlarmi shunda? Xabarlashaversinlar. Telefon nomeri ayting. 90 90lik 184 184 44 88. 44 88. Bo'ldi. Nexia 2 2010 yil ekan, a? 10 mi? 2010. 225 ming yurgan, a? Bir qator zangga ishlang, yana ketdi. Zanglar ishlangan. Akkumulyator ham toza. Urg'u yeri yo'qmi ular? Dokumenti yo'q, eldi göt. Tam tashkil etdi mashina. Meri butun. Balonlar toza ekan lekin. Saloni tayyor hamma narsasi bor. Prostoy variant ekan. Zanglari kelib turibdi ekan, bu zanglarni bishatib berish kerak. Shundan zanglari bor. Siz nima aytasiz buni? 40 million so'mdan kelishiladi. 1,5 million. Либо я опасна. Ish postkada voz kelib, voz kelib. 40 million so'm. Necha berasiz bu yerda? Bitta 35. 35 mi? Variant ham berasizmi? Yo'q. Necha pul topadi? To'lcha naqd. Hop. Barter ham yo'q, a? Yo'q. Telefon nomeri ayting. 88 88 104 104 46 60. 46 60. Neyni mashina? Kanka. Xonqani mashina. Generalni ham berasizmi? Beraver. Generalni ham beriladi. Arzonroq mashina budjetniy. Расход yo'q ichida. Yo'q, yo'q. Просто kuzovuna kerak. Shu zanglarni ishlatib berish ekan. Ishlatmasam bersam bo'laveradi.